Assalomu alaykum va rahmatulloh. Menga shunaqa savol berishdiki, shu akaxonlar, opaxonlarimiz Germaniyada o'zbeklar bormi, o'zbek millatiga yashashadimi deb. Ha, bu juda ham qiziq savol. Ha, Germaniyada o'zbeklar bor. Berlinda yashashadi, Frankfurtda yashashadi, Bonn va katta-katta shaharlarda yashashadi. Bu o'zbeklar 25 yil, 22 yil oldin shu SSR vaqtida kelib qolganlar, masalan, xotini nemka bo'lgan, o'zi o'zbek bo'lgan metislar kelib qolgan shayqa. E O'zbekistonda studentlari bor, O'zbekistonda ayollari bor, bu yerda ishlashadi, shu kontrakt bilan ishlashadi. O'zbeklar bor, alhamdulillah. Lekin biz millatimiz o'zbek bo'lganimiz bilan musulmonmiz, alhamdulillah. Qaysi inson qayerda yashamasin, o'zini urfu odati bilan yashashi kerak. Ko'p musulmonlarni ko'rganman. Shu yerda turklar, arablar yashashadi. Ko'plari subhanalloh qanaqa bo'lgan psixologiki qachon assalomu alaykum desalaring, sizlarga va alaykum deb salom bermaydi. Ya'ni hello deydi. Yo assalomu alaykum desangiz salom deyishadi. Bu to'g'ri kelmaydi. Va ko'p o'zbeklarimizni haqiqatda aytsam, poddержка bu yerda yo'q. Chunki meni boshimdan o'tgan, bundan 5 yil oldin kelganimda menga nemis tilini bilmaganimda bu yerdagi nemis tilini bilmasalaring, nemislar sizlarga yaxshi muomala qilmaydi. Biron termin bo'lsa, biron chekastari chaqirilsa, agar nemis tilini bilmasalaring, o'zing bilan perevodchik olib kelgin deydi. Meni boshimda shunday og'ir kunlar bo'lganda, menga perevodchik kerak edi. Perevodchik topgan yo'g'idim, topuvdim, lekin o'sha manga atkaz qilganida o'zbekda, o'zbek bo'lgandan keyin sen tushunishing kerakki, bitta musulmon birodaring muhtoj perevodchiklikka. Nima deb siz manga atkaz berdik, kechirasan, mani vaqtim yo'q deb. Endi ana shunaqa, sizlarga haqiqatda aytsam, bu yerda ko'p o'zbeklar nima o'zlarini Yevropacha tutishadi. O'zbekmisan, o'zbek kulturangda qolgin. Men shu yerda tug'ilsang ham, shu yerda yashasang ham o'zbeksan, seni hech kim e'tibor prisnavat qilmaydi. Nemislar hech qachon prisnavat qilmaydi. Ausländer deganki, inostranets bo'lganda inostranets bo'lib qolasan. O'shaning uchun o'zbekmisan, o'zingni urf odatingda qolishing kerak va hech qachon dinni esdan chiqarmash kerak. Men bu gapni haqiqatda aytdim, meni boshimdan o'tgan. Lekin Allohimdan so'raymanki, mana shu yerda yashayman, o'zimda islomiy dinim bilan qolishim kerak va o'zimda o'zbek kulturamda. Alhamdulillah. Har bitta inson o'zini urf odatida va kulturasida qolish kerak. Hurmat bilan Baxtiyor Regarlik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Fi amanillah. Har bir xonadonga Alloh taolo fayzi baraka bersin va har bir musulmon o'zini urf odatida qolsin va hech qachon Alloh taoloni esdan chiqarmaylik, chunki bizda Alloh taolo yaratgan. Alhamdulillahi robbil alamin. Yana xayrlashamasizlar. Keyingi roliklarimda Germaniyada qanday ishlasa bo'ladi va qanaqa dokumentlar kerak. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum.